mana endi hozir mavzuga doir bo'lgan bir qancha mashqlarni ko'rib chiqamiz birinchi mashqimiz quyidagicha demak bizada a b s da to'rtburchak berilgan ekan uning perimetri yigirma ikkiga teng agar a b tomoni b s tomonidan ikkiga ikkia katta hamda d a va s d tomonlarining har biridan ikkiga kichik bo'lsa b s tomonni toping birinchi bo'lib hozir biza to'rtburchak chizishimiz kerak ekan u taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'lishi mumkin mana mana shu a b tomoni b s tomonidan katta deb yozamiz to'g'rimi agar b s tomoniga biz hozir ikkini qo'shadigan bo'lsak unda bizada a b tomoni hosil bo'ladi ana endi keyingi shartga qaraymiz hamda d a va s d tomonlarining har biridan ikkiga kichik ya'ni agar a d tomonidan ikkini ayirib tashlaydigan bo'lsak bizada a b hosil bo'ladi bundan tashqari s d tomondan ham xuddi shuncha kichik ekan s d tomonidan agar ikkini ayrib tashlaydigan bo'lsak bizada mana a b kesmani uzunligi hosil bo'lar ekan biza b s topishimiz kerak biza nima berilgan bizada mana mana shu to'rtburchagimiham perimetr berilgan perimetr bu nima degani bu har bitta tomonlarning yig'indisi degani to'g'rimi ya'ni agar biza a b ga keyin b ni kein s d hamda a d ni qo'shib chiqadigan bo'lsak bizda natija yigirma ikkiga teng bo'lishi kerak bizda hozir to'rtta tomon noma'lum to'g'rimi demak biz nima qilishimiz kerak mana shu har bitta b s s d hamda a d tomonlarini a b orqali ifodalab olishimiz kerak to'g'rimi agar masalan mana bu ikkinchi tenglamaga qaraydigan bo'lsak agar mana bu minus ikkini chap tarafga yuboradigan bo'lsak bizada plyus ikki hosil bo'ladi to'g'rimi a b plyus ikki hosil bo'ladi xuddi shunaqa mana bu minus ni chap tarafga o'tkazib o'tqazin bo'lsak u plyus bo'lib o'tadi demak bizda AB b plyus hosil bo'ladi ya'ni AB b plus ikki yani, teng s bo'ladi demak nima qilsak bo'ladi demak mana mana shu s ni o'rniga biz mana bu ifodani olib kelib yozsak bo'ladi hamda AD ni o'rniga biz yana xuddi shunaqa AB b plyus ikkini yozsak bo'ladi bundan tashqari mana mana bu 2 ni agar chap tarafga o'tkazib o'digan bo'lsak bizda AB minus 2 hosil bo'ladi to'g'rimi AB b minus ikki teng BC hosil bo'ladi demak BC ni o'rniga ham BC ni o'rniga hozir mana bu AB b minus ikki ifodasini olib kelib yozsak bo'ladi o'shanda bizada AB b demak BC sni o'rniga AB b minus ikkini yozamiz AB b minus ikkini yozamiz bundan tashqari sdni o'rniga biz AB b plyus ikkini yozamiz AB 2, plus 2 ni yozamiz hamda a d ni o'rniga xuddi shunaqa ab b plus ikkini yozamiz yana a b plyus ikki deb yozamiz shunda natija 22 bo'lishi kerak to'g'rimi demak bitta minus ikki bilan plyus ikki qisqarib ketadi hammasi bo'lib bizda nechta ab lar bor ekan ko'rib turganimizdek mana 1 2 3 4 ta ab bor ekan to'g'rimi demak 4 ko'paytirilgan ab b plus. 2 teng 22 deb yozamiz to'g'rimi 2 ni o'n tarafga o'tqizib oladigan bo'lsak u minus ikki bo'lib o'tadi O'shani 22 dan ikkini ayraydigan bo'lsak bizda natija 20 ga teng bo'ladi ikkala tarafdan agar to'rtni bo'livoadigan bo'lsak bizda AB ni qiymat hosil bo'ladi demak a bmiz nechaga teng ekan a, a, -a, a kesmani uzunligi 5 ga teng ekan ana endi qolgan kesimlarni topsak bo'ladi demak b smiz nechiga teng b smiz a b minus ikkiga teng to'g'rimi demak u, u 3 ga teng bo'ladi qolganlarni topishimiz mumkin bo'ladi demak a d o'shanda ga teng bo'ladi hamda sd ham 7 ga teng bo'ladi mana buni tekshirib ko'rishingiz mumkin keyingi masalamizga qaraymiz qavari ko'pburchakning bir uchidan chiqqan diagonallar soni 18 ta ekan shu ko'pburchakning tomonlari qancha jami diagonallari chi? Ya'ni biz bilamiz agar bizada ko'pburchak berilgan bo'lsa demak uni ikkita qo'shni uchiga biz diagonal o'tqiz olmaymiz to'g'rimi faqatgina qarama qarshi bo'lgan uchlariga biz diagonal o'tkazishimiz mumkin ya'ni biz aytgandik istagan bitta uchidan biz n minus uchta diagonal o'tkazishimiz mumkin to'g'rimi masalan agar bizda bitta uch berilgan bo'lsa mana mana shu ko'p burchak uchun mana mana shu nuqtadan biza faqatgina shuncha diagonal o'tkazishimiz mumkin bo'ladi deylik bitta a bir agar nuqtasini tasavvur qiladigan bo'lsak a bir nuqtasidan bizda nechta o'n sakkizta diagonal o'tkazilgan ekan demak mana shu tenglamani agar ishlaydigan bo'lsak n minus uch teng o'n sakkiza ishlaydigan bo'lsak bizada nni qiymati hosil bo'ladi to'g'rimi demak n nechiga teng ekan yigirma birga teng ekan ko'rinib turibdiki demak biza qavariq ko'pburchagimizni hammasi bo'lib yigirma bitta tomonlari bor ekan yigirma bitta tomoni yigirma bitta uchi hamda yigirma bitta burchagi bor ekan demak ushbu ko'p burchagimizni tomonlari yigirma bitta ekan ana endi diagonallarini topamiz mana nni topgandan keyin biza diagonalni topishimiz mumkin to'g'rimi uning uchun biza quyidagi formuladan foydalanamiz n ko'paytirlgan n minus uch taqsim ikkidan foydalanamiz nni o'rniga agar yigirma birni beradigan bo'lsak bizada nima hosil bo'ladi bizada quyidagi demak tenglik hosil bo'ladi yigirma bir ko'paytirilgan yigirma birdan uchni ayraydigan bo'lsak bizada natija o'n sakkizga teng bo'ladi taqsim ikki mana mana shuni agar hisoblaydigan bo'lsak nima hosil bo'ladi bizada bizada yigirma bir ko'paytirgan to'qqiz hosil bo'ladi yigirma bir to'qqizni ko'paytiradigan bo'lsak bizada bir yuz sakson to'qqiz hosil bo'ladi demak qavariq yigirma bir burchagimizning jami diagonallari soni bir yuz sakson to'qqizta ekan tushunarlia demak darsimizni nihoyasiga yetkazsak bo'ladi e'tiboringlar uchun rahmat endi keyingi dars ko'rishguncha xayr